Qarib chorak asrlik nufuzli klinika bugun yopilish arafasida. O'z mablag'i hisobidan Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida yuqori texnologik va murakkab jarrohlik amaliyotlariga ixtisoslashgan innovatsion xirurgiya markazini tashkil etish loyihasini boshlagan tadbirkor bugun loyihaning mahalliy hokimiyat va Asaka Bank Qo'qon filiali tashabbusi bilan davlat dasturiga kiritilganidan afsusda ekanligini aytmoqda. Malakali xirurg va tadbirkor Azizjon Yigitovning ta'kidlashicha, biz prezident Shavkat Mirziyoyevning olib borayotgan siyosati va tashabbuslaridan ruhlangan holda o'z faoliyatimizni yanada kengaytirish, dunyo standartlariga javob beradigan zamonaviy va hamyonbop malakali tibbiy xizmatni tashkil etishni maqsad qilgan edik. Va bu loyihani davlatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlangani, davlat dasturlariga kiritilgani bizni yanada quvontirgan edi. Ming afsuski, avval koronavirus pandemiyasining salbiy ta'siri, keyin esa Asaka Bank Qo'qon filiali tomonidan loyihaga mas'uliyatsizlik va e'tiborsizlik bilan qarab, bir tomonlama va nokonstruktiv pozitsiyasi oqibatida zamonaviy loyihani amalga oshirish tugul 24 yil davomida muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatib kelgan nufuzli klinika faoliyati bugun to'xtatilish arafasida. Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida faoliyat yuritib kelayotgan zamonaviy klinikalardan va murakkab jarrohlik amaliyotlarini bajarib kelayotgan Yigitov klinik MCG klinikasini bosh vrachi Aziz aka Yigitov bilan hozir suhbatimizni olib boramiz. Aziz aka, mana hozir o'sha klinikani faoliyatini kengaytirish bilan bog'liq va investitsiya dasturlari asosida qilingan rejalar bilan bog'liq muammolar to'g'risida bizga aytib o'tildi. Shular yuzasidan ozgina hozir sizning fikrlaringizni bilmoqchimiz. Biz o'z faoliyatimizni 1999-yili shu Uchko'prik tumanimizda tibbiyot Uchko'prik tuman markaziy shifoxonasining xirurgiya bo'limidan 4 palatasini ijaraga olib faoliyatimizni boshlaganmiz. Faoliyatimizni boshlaganimizdan beri o'z jihozlarimizni olishni boshladik. Qo'shimcha qurilish kengaytirish ishlarini boshladik. 2006-yili, 2009-yillari klinikamizni qo'shimcha qurilishlar qilib, ancha shu holatga keltirib, hozirgi kunda zamonaviy operatsiyalar qiladigan darajaga keldik. Hozirgi kunda biz xirurgiya, urologiya, ginekologiya, proktologiya, lor operatsiyalarini amalga oshiryapmiz. Ish boshlagan jarayonimizda biz birinchilardandik. Respublikada birinchilardandik. Hozirgi kunda o'zi mana kundan kunga ko'payapti bu klinikalar. Keng ko'payapti, hammasi kengaytiryapti. Biz ham shu 2015-yili o'zi bettagi hamma nimalarimizni kengaytirib, o'z rejalarimizga erishganimizdan keyin yana ham kattaroq bir zamonaviy klinika qurishga maqsad qildik. Nafaqat mana qo'shni tumanlarga, balki butun vodiy aholisiga eng yuqori texnologik chetda qilinadigan operatsiyalarni shetda qilishga o'z maqsadimizni qo'ydik. Shu maqsadda zamonaviy innovatsion xirurgik markazini qurib tashkillashga reja qildik va boshladik. 2015-yilda birinchi qadamlarimizni boshlab Qo'qon shahrida joy sotib oldik. O'sha yerda qo'shimcha qurilishlar boshladik. Shu boshlash nimasida mablag'larimizdan kelib chiqib ishlarimizni boshladik. Xo'p, 120 o'rinlik klinika bu yerda butun spektr xirurgik xizmatlar qo'yish yo'lga qo'yilgandi. Kardiya xirurgiya, neyroxirurgiya, onkoxirurgiya, eng
og'ir, murakkab zamonaviy operatsiyalarni shu yerda bajarishga rejalashtirdik. O'shandan andoza olganmiz. Mana, xo'l. Mana, ko'ryapsizmi? Bu uni qo'yib chiroyli qilmoqchi bo'lgan. Endi buni qo'ymoqchi bo'lmaganmiz-ku, biz endi o'shandan mana shuna katta xo'l bordi. Kras shunaqa bo'lar ekan. Nimalar andaqa qilar ekan? Mana shu yerda mana ko'rdingmi? Xuddi gurgavoyningni qildik. Desek ha zo'r dedi. Endi etajma etaj yurdik. Bu doktorlarga xona, nima perevyazishni manipulyatsiyani bu palata qilib qilingan shu payt. Bo'lingan sanuzeli nimasi? Nima bo'yicha? Nima dedi? Anaqasi bo'yicha nima dedi? Razmerlar nima bo'yicha? Umumiy ali tan olingan davlatlar mejnarodni standarti meditsinski uchrashuvni bor. O'shandagi razmerlarga qolib qalab qilingan hamma narsasi. Mana sanuzel, sanuzel razmeri, mana bu razmer, mana betlar hammasi o'sha yerdagi belgilangan nimaga berilgan. Bizi O'zbekiston standarti emas, sransu nima qilingan. Chunki kelajakda DCI degan akkreditatsiya bor. U o'sha mejnarodni nima akkreditatsiya olasiz. U degani mejnarodni balnitsa degan nimani beradi sizga, unvonni beradi. Ancha qurilishlarni rejalashtirib, loyihalar qilgan jarayonimizda hokimiyatdan, viloyat hokimiyatidan kelib, nimamizni ular tanishib chiqib, ularga ma'qul kelib, ular ham shu dasturlarga qo'shishni taklifini bildirishdi. Mana bankni chaqirib, moliyalashtirishdi, nima qilib shu qilayotgan ishimizni tezlashtirishga yordam berishdi. Taklif berildi. Hamma dasturlarga qo'yildi, dasturlar ishlab chiqildi, bank bilan munosabatlar boshlandi. Endi orada bank bilan kredit shartnomasi tuzildi, lekin endi boshidan bizning rejamiz endi tezroq qurib ishni boshlash bo'lgan. O'shaning uchun bank kreditini olishga rozi bo'ldik. Lekin boshidan bizga imtiyozli kredit berdi, va'da berishgan. Boshida 16% deyishdi. Keyin hamma dokumentlar boshlagandan keyin 18% ga chiqarib olishdi foizda. Oxiri qo'l qo'yish jarayonida kelganda uje yillik 20% nima qilishdi endi uje ham yo'q. Planlar bo'lgandan keyin noiloj qo'l qo'ydik kredit shartnomasiga. Loyiha shetda boshlangan. Endi nima qildik? O'sha nariyada ana kirib kelgan joyimizda turib bizda 2018-yil ekan. Joy zo'r dedi. Mana dedim, ko'ryapsizmi nimaga qarab kichkina bo'lsa ham o'sha sizlarga qizlarning proyektlaringa qaratib o'xshatib qilyapmiz. Desek, ko'rdida, mana dedi. Bitta necha yil ishlatmoqchisizlar dedi. So'r berdi. Mana sen necha yil ishlash kerak? 50 yil, 100 yil, necha yil ishlash kerak? 100 yil, 50 yil dedi kamida 100 yil. Ha, xo'p, mana shunaqa qilsak, yo'q, uncha ishlata olmaysan dedi. Uzoq 7-8 yil ishlatasizlar. Nimaga dedik, sizlar xirurgik sentr quryapsizlar dedi. Patologiyani bo'yi necha dedi? 280. Sizlar dedi, mayli operatsionniylarga sistematik vazduxani qo'yasizlar. Xon tozalash tizimi, antibakterialni, etali tozafoy nimalar bo'lish kerak-ku? Xonalar, tozafoy mashinalar. Lekin palatalarga ham bu narsani qilish kerak. Bu narsani betdan olib o'tsang, kamida 80 sm ketadi. Kamida. Patologiya 2 ga tushib qoladi. O'zbekistonda standarti bo'yicha talab qancha dedi patologiyani ko'rsatasiz sampin bo'yicha? 260 m². O'zi nimaga to'g'ri kelmayapsan? Yo uni qilishing kerak yo boshqachasiga o'ylaylar tashqaridan qilishdi. Dada. Tashqaridan qilishdi. Yoki nima deb turib o'yladik, bosh qotirdik. Endi mo'jiz boshlab turaveramiz. O'sha paytga kelganda o'ylab olamiz deb nima qilsak, nariga obek sotuvda ko'rib qoldik. E'tibor ko'ramiz hozir. O'shaqa keyin o'tib ketdik. U joyda shunday rasmlarini, nimalarini jo'natdik, andaqalarini ko'rsatdik. Ma'qul kelib qoldi. U yoqqa o'tib ketdik. Moliyalashtirish boshlandi, qurilishlar boshlandi, pullar chiqardik. Qurilish asosiy maqsad qurilish materiallarini olish uchun pul chiqarildi.
kuruluş materyallar keldi, ishlar boshlandi. Ish juda jadal boshlandi. Mana shular o'sha loyiha jarayonida mana bu yer qurilgan. Hozir mana ishlar ulgan. Ko'ryapsizmi? O'sha olingan kredit hisobiga qilinganmi obyekt? Mana shu qismi shu bo'yicha bo'lgan. O'sha kreditni boshlang'ich qismi shu sarf. Mana shu yerga to'liq sarflangan. To'liq sarflangan. Mana bu yerda. Ha, bino 2 tash bo'lgan. 2 tash bo'lgan, kichkina bo'lgan. 10 ga 48 lik bino, 2 ta 10 ga 48 lik bino bo'lgan. Mana shu jami olayotgan bo'lsa 2000 kvadrat bino bo'lgan. Qo'shimcha qurilishdan keyin 6800 kvadratga aylangan. 2 tash qo'shilgan ekan-da. 2 tash, mana uni 1 tash qo'shilgan mana uni ustiga. Mana bu mana betlar qurilgan. Mana bu 4 etajli bino qurilgan. Bet qurilgan, mana bet qurilgan. 2 ta minda bino bo'lgan xolos mana. Mana bu bino bo'lgan, mana shu devorgacha. Ko'ryapsan? Mana shu. Xuddi shunaqa mana bu bo'lgan. Shu razmerda. Qolgan hammasi qo'shimcha qurilgan. Lekin hali pandemiya bo'lib qoldi, faqat bizda emas, hammada shu qurilish vaqtincha to'xtadi. Orada o'zim ham shu kasallik bilan kasallandim, ancha yotib qolishga to'g'ri keldi. Rejadagi hamma ishlarimiz to'xtab qoldi. Buning ichida endi hamma shu bank foizi ketaveradi ekan. Shuni to'lab yurishga majbur bo'ldik, topgan pullarimiz o'shanga ketdi. Asosiy bank foizini bekitishga уже vaqt o'tib ketib qoldi. Imtiyozli davr ham o'tib ketdi. Oxirida faqat haliga bank foizini berkitish bilan ovora bo'lib qoldik. Shetda keyin ish to'xtatilib, nariyoqqa o'tib ketilgan, betdi keyin shu ta'lim faoliyatini yo'lga qo'yish rejalashtirganmiz. Mana bu qismi bo'lsa, mana shu nimadan baqa qo'shilgan, mana ko'rinib turibsizmi? Mana. Tiziq ketgan. Betta polni qo'shilgan. Bu 3-chi etajda turibmiz. 3 4 bu qurilgan. Ha, 1-chi, 2-chi etaj mana bu qismi bo'lgan xolos. Shu qismi bo'lgan xolos. Qo'shimcha qurilish hisobidan 4800 kvadrat qurilgan. 6800 ga aylangan. Xo'p, mana hozirgi kunda bank bilan munosabatimiz juda keskin yomonlashdi. Bankda ularda vazifasi pulini undirish. Bizni hamma rejalarimiz to'xtadi. Oxir oqibat butun faoliyatimizni to'xtatishga olib kelib qo'ydi bular. Nimagaki hozirgi kunda biz juda ham katta zararga kirib ketdik. Juda ham katta zararga kirib ketdik. Juda katta qarzga kirib ketdik. Butun hozir faoliyatimizni haligi bor mol-mulkimizni bank tomonga o'tkazish nimasida turibdi. Koridorlar keng qolingan. Koridor kamida 240 qolish kerak. Nimaga? Mana bu yotadigan kravat bor-ku. Kravatda toshiz, ha? Kravat bemalol yurish kerak. Eshigi ham keng qolish kerak. Kravat razmeri kengligi 90 bo'ladi. 80, 80 dan 1 metrgacha. O'sha bemalol o'tib ketish kerak. Lift razmeri ham kravat kredigon darajada qilingan. Mana proyekt qilsa, aka. Mana vazirlik yangilandi, to'g'rimi? Kelib turib, mana shunday proyekt qilyapsan ekan deb bir raftasi kelib, bir hol-ahvol so'rab, maslahatlashdimi? Muammo buga kirganimizdan beri hech kim nima bo'lgani yo'q. Haliga bo'lib turgan paytda keladigan ko'p. Ha? Ish ketyapti bo'lib turgan paytda. Haliga qaysidir rahbar kelsa, mana bo'lyapti deb ko'rsatishga nima? Ochko ishlashga. Ha. To'xtagandan keyin hech kim kelmaydi, hech kim siz bilan ish yo'q. Asosiy shu proyekt o'ylab topgan odamni odam tashabbuskor va amalga oshiruvchi akam. Endi doktor nepasresi. Men moliya ketdi deyapsiz. Moliyaviy meni rolim moliyaviy maslahatchi. Faqat endi mutaxassislarga moliya sohasi bo'lganligi uchun o'sha nimada o'zi maslahatchi. Tez aytyapti, akangizni gapi bo'yicha ko'ngli sovib ketdi. Endi ko'ngli sovib shu holatga olib bordi. Shu proyektni hozir endi o'ylab ko'rdingizmi? Shu holatga olib kelib qo'ydi-yu. Bank. Shu holatga olib kelib. Qaysi bank aynan? Asaka bank.